Ha, xola. Keldingmi? Keldim. Hormang. Nima tikyapsiz? Seni pashsha talabasan deb senga pashshaxona tikyapman. Ha, yo'q, rahmat. Shu pashsha chivinlar bilan kelisha olmayman-da, xola. Shunchalik shirinmanki, hatto pashsha chivinlar ham sevadi meni. Iya, tavba. Yana kiyimingni almashtirdingmi? Meni kelinim ham shunchalik kiyim almashtirmaydi-ya. Tavba. Sovuq qatdingmi? Ha. Menga qara. Bu yoqda yotmasdan ichkarida yotsang bo'lmaydimi? Ichkarida yot, soviysan. Yo'q, ey xola. Kechki sovuq ekan, xola. Ha, sovuq, sovuq. Shaharliklar chidamaysizlar. Toza havo, muzdekkina. Ko'rpa yopib uxlashni ham gashti bor, xola. Ekzotika, xola. Ekzotika. Mana shu ekzotikani ko'rgin deb pashshaxona tikyapman. Yashang. Chin deb, meni nevaram chiniqqan. Sen shaharlisan. Chiniqmagansan, qaltirab chiqasan. Yo'q. Baklashkaga suv qilaman-da, oyog'imga qo'yib uxlayman, xola. O'ylab topgan narsangni qara. Qachon bitadi bu, xola? Bugun bitadi. Sabr, bitadi, bitadi.